Qarag'aya baylaganda dammasi. Ey Toshkent eldan keldi Jasurjonning ammasi. Ey Toshkent eldan keldi Jasurjonning ammasi. Hafiza, Hafiza degan ammasi dingda. Dilpizalar neredasan dingda. Toshkentdan keldi degan ekan. Ey yuragingga ko'p gaplarni joylayver. Ey alvan alvan boshlara so'ylayver. Ey Alisherjon olishingdan aynalay aylantirib bir maydon Alisherjon'a telefoningga joylayver. Ey qo'shiq aytsam Joli bobo bir xil so'zlari tuyuldi. Ey so'zlarim ey usta bobo selday bo'lib quyildi. Iko, sen iko usta bo'l jo'li sindosh. Rahimning ey tug'ilgan kuniga Toshkentdan kelgan ammalar, jizdalar jildi. Usta buva bilan Jolba iko bir. Ey do'mbrani Azam baxshi ushlabdi, yakkaboqqa bismillah deb bugun qadam tashlabdi. Rahim degan bir yigit Toshkentda tirnovkani boshlabdi. Ey osmonda oylar to'lsin, baxshilar do'mbrani chalsin, nasib bo'lsa Rahimjon jahon chempioni bo'lsin. Ay, nas. Ay mamalarim, babalarim duası Rahimjonga tezin. Ey charaz degan kelinim Rahimni erkalatib suysin. Hay hay charaza charaza nimagadir Jasur sendan orazi. Oldu. Oldu. Ey tang shamoli tatdimi do'mbrani Azam boshi bugun qo'lga tutdimi Rustam aka tufayli Azam boshi bu qo'rg'onga Jovli bobo yetdimi. Ey men kelsam bu qo'rg'onga Jovli bobo uyida uxlab yotdimi. Ey davushimni eshitib Jovli bobong asta asta yetdimi. Ey bu videoning zapisini Koreyada Jasurjonam kutdimi. Ha yaşa. Ey osmonda oylar to'ladi, bog' sozini chaladi. Rustam aka men aytay, usta bobo men aytay. Biz zapisni ko'rsa Jasurning gavdasi doim qo'shiqqa to'ladi. Biron boqsin maga. Ko'nglini xushlaydi, eski odatni tashlaydi. Rahimjoni tirnavkani boshlagan bo'lsa, Jasur u yoqdan Koreyadan 5000 dollarni tashlaydi. Ay qo'shiq aytsam to'xlab tur, har joylarda sho'lab tur. 5000 dollar taylasa, yarmini Rahimjona jo'xlab tur. Biron boqsin ma ruhi shod bo'la Rahimni. Bu eslatishga-da. Ey at maydonda yelayan, do'mbrani turli kuyga chalayan, Jasurjona bir maydon, ullarini uylantirsa Jovli bobo bir maydon, ullarining to'ylariga kelayin. Dushmanni to'zi tayoq, yetida nozi tayoq, domillaya bir maydon, shagirtimni olib kelib, davrani qizitay. Ey ot maydonda kelibdi, boshlar sozin chalibdi, Hafizaday opama, domilladay akangga, Toshkent eldan bu yillarga kelibdi. Ey ko'nglini xushlabdi, boshlar bir maydon, do'mbira qo'lga ushlabdi, Hamillaya bir maydon yakka vaqtda yangi qurilish boshlabdi. Ey at maydanda gelemiz dombirani Alisherjon turdikiga chalamiz. Domlaning uyi bitsa yana uylar to'yiga kelamiz. Hasan baxshi. Bak usta bo'lmadi, opa bo'la, usta oilasi. Yengam, ikkovi bitta qopiya keltiring, usta bo'ldi. Jazir qaynasi mana u. Ani. Hasan baxshi, Jazir qaynasi usta bo'l, qopiya kelishtiring. Ey obod bo'lgan doim mana xonasi. Gazi ekan bu, gazi. Ey so'z eshitadi Jasirjonning doim g'ana onasi. Qayna, qayna, Ey ona. bir jamashda o'tirar Jasirjonning bugun bir maydon qaynasi. Qayta, Ey do'mbira chersam bir maydon so'zlarim aytilmadi. Ey Jasirjonning qaynasining ismini Azim baxshi bilmadi. Marziya, Marziya opa. Ya astag'firullah. Bahrinso, Bahri opa. Bahri, ey, chiroqchi. Xola. Bag'ri opa. Baxir so'zi bular. O'ylaganda o'y bersin, do'mbira. Bag'ir so'zi bular. Azim baxshi kuy bersin. Jasirjon Koreyadan kelib bu yillarga to'y bersin. Ey do'mbira chersang bilaklaring turadi. Azim baxshi yil xizmatda yuradi. Baxsaday mama bilan bir maydon ikki mama to'ylarida duo berib turadi. Ey Jovli bobo men kelsam Jovli boboning gavdasi bugun qo'shiqqa to'ladi. Ey cho'ponlar tog'dan tog'ga ko'chdimi Rustam aka tufayli Azam baxshi yakka vaqti kechdimi Men aytayin bir maydon Jasur akaning tug'ilgan kunini hey ullarining tug'ilgan kunida Jovli bobongning uyqusi bugun qochdimi? Ey.